qozonni tozalash va oqartirish. Kuygi va qozonga yopishib qolgan yog' ko'pchilikka tanish bo'lgan muammo. Bunday holda uy sharoitida qozonni tozalash va oqartirish mumkinmi degan savol tug'iladi. Albatta, buning bir qancha samarali usullari mavjud. Buning uchun qimmatbaho professional kimyoviy moddalardan ko'ra har bir uyda topiladigan arzon vositalardan foydalanish mumkin. Qozonni oqartirish va tozalash usullari. Silikat yelim va soda. Bu usul idishlarni qoplamasiga zarar yetkazmagan holda tozalashga yordam beradi. Buning uchun hajmi qozonning hajmidan katta bo'lgan idish kerak bo'ladi. Birinchi vazifa – eritma tayyorlash. Suvga 150 g silikat yelim va 150 g soda qo'shib to'liq eriguncha yaxshilab aralashtiring. Qozonni eritma solingan idishga joylashtiring. Past olovda qaynaguncha olib borib, so'ngra 50-60 daqiqaga plitada qoldiring. Qaynash davomida hosil bo'ladigan bug'lar haqida unutmaslik kerak. Shu sababli xonada shamol aylanishi uchun oynalarni ochiq qoldirish tavsiya etiladi. Belgilangan vaqt o'tgach, qozonni eritmadan chiqarib olib, oddiy yuvish vositasi yordamida yuving. Soda va yelim ta'siri tufayli kuygullar qozon devorlaridan osongina ajralib tushadi. Ushbu usul ko'p vaqt yoki kuch talab qilmaydi. Tuz, soda va sirka kislotasi. Metal tog'orani o'rta balandlikdagi olovga qo'yib, o'zgina qizdiring. So'ng 2 osh qoshiq tuz solib, uning tubini qoplaguncha miqdorda sirka qo'ying. Massa qaynay boshlagach, olovni minimal darajada past qilib, 2 osh qoshiq soda qo'shib, massa yana bir bor qaynab chiqishini kuting. Idishga qozonni sekin tushiring va massaning ko'p qismi bug'lanib ketguncha olovni o'chirmang. So'ng qozonni chiqarib, uning ichki va tashqi qismini oddiy yuvish vositasi bilan yuvib tashlang. Ehtiyot bo'ling, chunki qaynash davomida kuchli bug'lar hosil bo'ladi. Oynalarni ochib qo'yish yoki dudbaronni yoqish tavsiya etiladi. Qum. Tabiat yaqin bo'lgan sharoitda qozonni tozalashning yana bir usulini qo'llash mumkin. Buning uchun qozonni qum bilan to'ldirib, 2-3 soatga olovga qo'ying. Iloji bo'lsa, uni ochiq olov ustida bir necha qoldirish afzal. Kerakli vaqt o'tgach, qozonni olovdan oling. Yaxshilab qiziganligi tufayli undagi kuygini metal chutka yoki yuvish vositasi bilan osongina olib tashlash mumkin. So'ng uning ichki va tashqi yuzasini tozalab olish qoladi. Faollashtirilgan ko'mir. Chuyan idishlarini tozalash uchun arzon va samarali vosita. Bitta idish uchun bitta faollashtirilgan ko'mir plastinkasi yetarli bo'ladi. Tabletkalarni qobiqdan chiqarib olib, yaxshilab ezib maydalash kerak. Qozon yuzasini nam mato bilan artib oling. So'ng uning tashqi va ichki qismlariga yezilgan ko'mir kukini sepib chiqing va shu holda 1-2 soatga qoldiring. Belgilangan vaqt o'tgach, qozonni suyuq yuvish vositasi bilan yuvib tashlang. Tuz va yuvish vositasi. Katta hajmli idishga qaynatish orqali idishlarni quyib, yopishib qolgan ovqat qoldiqlari va yog'lardan tozalashning yana bir usuli. Buning uchun 3 litr issiq suv, 4 osh qoshiq iste'mol sodasi va 2 osh qoshiq suyuq yuvish vositasini aralashtirilgan holda eritma tayyorlash kerak bo'ladi. Tog'oraga eritmani qo'yib, unga qozonni joylashtiring va o'rtacha olovda qaynatishga qo'ying. Kamida 30 daqiqa qaynatib olish kerak. Dog' va kuygular ko'z oldingizda yo'qola boshlaydi. Limon kislotasi. Har bir uy bekasi oshxonasida mavjud bo'lgan mahsulot. Bir osh qoshiq limon kislotasini 1 litr suvda eritib, katta sig'imli tog'ora yoki idishni to'ldiring. Unga qozonni joylashtirib, olovga qo'ying. Suv qaynash darajasiga kelganidan so'ng olovni pasaytiring va 15-20 daqiqaga qoldiring. Agar dog'lar birinchi martadan keyin ajralib tushmasa, jarayonni yana bir bor takrorlang. Keyin qozonni suyuq yuvish vositasi bilan yuvib tashlang.